Assalomu alaykum. Toshkent muhandislik akademiyasi rahbari bo'laman, ham asoschisi. Bugungi birinchi darsimiz yong'in xavfsizlik tizimida birinchi qo'llaniladigan chiqqanda birinchi qo'llaniladigan vositalardan uning qanday foydalanish va u nimalar haqida, qanday turlarga bo'linishi haqida qisqacha ma'lumot berib o'tiladi. Darsimizga xush kelibsiz. Mana bugungi kunda birinchi har qanday bino inshoot va tashkilotlarda ham zavod fabrikalarda asosiy talablardan biri bo'lib yong'inni suv yordamida o'chirishga mo'ljallangan yong'in shkafi bo'ladi. Buning ichida bu har xil o'lchamda bo'lishi mumkin va dizaynga ko'rinishga ega bo'lishi mumkin. Lekin hammasi vazifasi bir xil hisoblanadi. Yong'in shkafini kaliti maxsus himoyalangan shkafning qismida turgan bo'lishi kerak yoki o'sha tashkilotda maxsus biriktirilgan yong'in xavfsizligiga biriktirilgan shaxsning ixtiyorida uni telefon raqami yoki xonasining manzili shu shkafni ma'lum bir ko'zga tashlanadigan qismida yozilgan bo'lishi shart. O'sha kalit yordamida ochiladi yoki plombalangan bo'lishi mumkin. Plombasi buzilib, o'shanda ochiladi-da. Yong'in xavfsizligini shkafida bunda rukavasi bo'ladi, stvoli va jumragi, krani. Ayrim yong'in xavfsizligi shkafida shuni yonida agar joy bo'lsa, yong'inni o'chirishga mo'ljallangan ichi siqilgan gaz siqilgan parashok moddadan iborat bo'lgan olov o'chirishga mo'ljallangan ognetушитель bo'ladi. Ognetушитель bunda O'zbekistonda ikki xil tarkibli bo'ladi. Birinchisi parashokli yoki uglekislый gazli mo'ljallangan. Bu hozir sizga ko'rsatadigan parashokli 5 kilo yoki 10 kilo atrofida qo'yilgan bo'ladi. Har bir sheyinka korxona tashkilotining talabidan kelib chiqqan holda. Shu bilan birga har bir tashkilotda, korxonada yoki zavod fabrikada yong'inni oldindan xabar berish va yong'inni o'gar gazlaridan yoki tutunlardan xabar berish moslamalari ham o'rnatilgan bo'ladi. Bunda datchiklarimiz bor. Analogiy datchik bo'lishi mumkin yoki IP adresini datchik bo'lishi mumkin. Hozir bizning misolimizda Gram Magister 4 deydi. 4 raqami bu 4 ta lujdan iborat degani. Bunda har qanday butun o'sha o'rnatilgan himoya ostidagi o'rnatilgan xonamizda o'rnatilgan datchiklarimizdan kelayotgan maxsus signal qurilmamizga signal beradi va qurilmamiz maxsus sirenalarga mana ovoz hamda svetozvukovой ruschasiga yorug'lik bilan xabar beradi. Hamda o'sha qurilmamizning o'zi ham ovozi chiqishga xususiyatiga ega. Va bunda maxsus qo'l yordamida ham mexanik tarafdan axborot berish xususiyatiga ham ega bo'lgan maxsus tugmalar ham o'rnatiladi. Bu tugmalarimiz evakuatsiya chiqish yoki kirish joylarida insonga qulay bo'lgan joylarda, hududlarda o'rnatilishga mo'ljallangan.